kim sevilmay armonlar ichra ketar kim quvonch kimlar alamda manzili sari yetar bu hayot ummonida kimlar juftin izlaydi vatan gado bo'lib kim arosatda bozlaydi kimdir mehr ulashib oromidan kechadi ozganing baxti uchun biz sotdini sochadi hayot davom etar Tövbe, kelin degenim şuna kabul edin mi? Her daim çele süpüredi ya. Tacıhan'ın özüge mas kelini bar da. Tövbe. Vay, Cemile ha? Yaxshi misiz? Ha, yaxshiman. Xudoga shukr. O'zingiz yaxshi damlan oldingizmi? Eson-omonmisiz? Yaxshimisiz? Rahmat. Ha, tong saharlab ko'chaga chiqyapsiz? Ha, ish bilan chiqqandim, aylanib. Bexosdan mana bu chala supurilgan ko'changizga ko'zim tushib qoldi deng. Shu keliningiz pala-partishroq chiqdi-da. Endi nima ham qilardingiz? Sizga rahmim keladi, qo'shni. Vay, ja unchalik emas. Mana men yaqinda kelin olaman. Ana o'shanda ko'rasiz. O'sha paytda havasdan yuragingiz yorilib ketmasin deb hozirdan aytmayapman-da, qo'shni. Mayli, mayli. Aytganingizdan ham ortig'i uchrasin. Lekin kelinim o'zimga juda yoqadi. Ha, endi sizga bo'laveradi-da. Mayli. Çıkarsınlara kuşunu. Mayla, hop. Mayla, hop. Mayla. Ay, tövbe. Oy. Ye? Yastam oldizmi oyjon? Ha? Xo'roz qichqirmasdan qayerga otlanding, o'g'lim? Keliningiz bilan ko'rishgan oyjon. Bugun aylanmoqchi edik. Menga qara. Kelinim hech men haqimda so'raydimi? Ha, so'raydi oyjon. Rosa maqtayapsanmi? Maqtasam nima o'zgaradi? Ha, baribir kelgandan keyin siz jivoy ko'rsa. Oldindan Mehri tushsin deyman-da, o'g'lim. Mehri tushsin istasiz. Quruqdan bering. Bugun meni rosa tushirsa kerak. Ha, ordona qolsin. Hammangni darding pul-a? Teskari qarab tur. Tovba qildim. Bo'ldimi, oyi? Ha, mana. Ma. Ha, o'zim oyjonim. Oyjon, bu pulni ham rosa qiynab qo'yibsiz-u. Pulli ham shunaqa saqlaydimi? Hey, menga qara. Ko'p gapirmasdan sochingni oldirsang bo'lmaydimi, ha? Shu soch menga yoqadi, oyjon, bilasiz-ku. Ha, bo'pti, bor. Bora qol.
Men ketdim oyi. Ha. Qizini oldiga yuguradi, dumini likillatib. O'g'il degani baribir sotilar ekanda. Kelinim hali qiyomat nonushta tayyorlab beradi. Bay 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 bay. Sut qaymog'i, asal murabbosi, tuxum kalbasasi. Oyjon, choy ichasizmi yoki qahva damlab beraymi? Olib kelavering kelin, bir voshdan hammasini ichaveramiz. Jamila xonim. Uf, voy kasofati. Shunday shirin xayolimni beliga tepdi-ya. Ha, kelavering. Kelavering, qo'shni shu yerda men. Kelavering. Assalomu alaykum. Chiqing, so'riga chiqing. Voy, isonomonmisiz? Rahmat. O'zingizam yaxshi o'tiribsizmi? Ha, isonmisiz? Turmadim, uzr. Mayli, mayli. Keling, o'tiring, o'tiring. Qani? Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Amin. Alloh akbar. Rosa chaqirdimi? Eshitmadingiz. Voy, shunaqa shirin xayol surib qopmanda. Qo'shni kelinim ertalabdan sirgurich pishirgan ekan. Issiqqina sariyog' solib yeb oling. Sizga ham ilindim. Voy. Nechuk, nechuk ilindingiz? Voy, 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 voy. Ha. Qani? Voy, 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 voy. Bismillahirrohmanirrohim. Voy. Bay, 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 bay. Namuncha shakari ko'p. Shakar zaharu zararu bu. Guruchiyam sal tiriroq bo'lib pishibdimi? Menga ko'proq ezilib pishgani yoqadi-da. Ha, endi biz shunaqasini yerkanmiz-da. Hali kelinim kesin. Sirguruchni sayrat o'radi. Ha, keyin keliningizga ham o'zi o'rgatib qo'yadi. Shu keliningiz ovqat qilishga sal uquvsizroq ekanda, a? Endi bu ham xudodanda. Hey, qo'li bemazasiga bo'yniga kapkirni ilib qo'ysangiz ham baribir bemaza ovqat qilaveradi. Lekin bilmadim, sirguruch menga juda yoqdi. Maza qilib yeb oldim. Ha, bundan shirin tayyorlanganini yeb ko'rmagansiz-da? Yoqadi-da. Ha, mayli bo'lmasa. Uval bo'lmasin, olib keta qolay. Voy, shoshmang. Toba qildimi? Ha, Alisher yaxshi ko'radi. Kesa yer. Ha, mayli. Jamila opa. Mayli. Jamila opa. Keliningiz ovoz. Kim bor? A, kelavering, kelavering. Ha, kelin, kelavering. Shu yerdamiz. Nimaga oyijon haqida gapirmaysiz? Borganda ko'rasan. Agar oldindan aytib tursangiz, ko'nikib turardim. Sen tayyorsan-u? Oyim orzu qilganlardek. Seni rosa maqtaganman. Yo'g'-e. A, shu bo'lmasa oyijonni plus jihatlarini ayting. Masalan, umuman ovqat tanlamaydilar. Hozirgina mana bu siz pishirgan sirguruch yoqmaganini aytib o'tirgandim oyijoningizga. Voy, oyijonga yoqdi-yu? Ha, oyijoningizni ko'yni bo'sh. Sizga haqiqatni ayta olmaganda? Unaqa emas. Oyijon sira ham yolg'on gapirmaydilar agar bilsangiz. Ha, to'g'ri. Muncha betga chaparsiz, kelin pocha. Bir gapirmasimdan og'zimga urasiz-a? Endi borimiz shuda, Jamila opa, nima qilaylik endi? Yo tovba, yo tovba. Ha, ikki qo'lim yoqamda. Qaysi zamonlarga qoldik-a, Tojixon? Menga qarang, sizga to'zim bersin. Bu kelinga sal qattiq gapirsangiz, qozonni qopqog'i bilan tushirishi ham mumkin. Siz-chi, umuman xavotir olmang. Oyijonga bunaqa muomala qilmaganman hech qachon. Unaqa gaplarni gapirmang, bo'ldi. To'g'risi ham do'yi. Keyin-chi? Juda ham xushmuomalalar. Kim bilandir gap talashganlarini umuman ko'rmaganman. Buncha yaxshi. Bilasizmi, bir umr shunaqa qaynonam bo'lishni orzu qilganman. Omadlisan-da.
Voy, ana u ko'ylak qarang, chiroyli ekan. Ha, chiroyli, chiroyli. Yuring, ko'ringlar. Hali kelinim kesin. Muomlasini ko'rib tiliz aylanmay qoladi. Obbo! Namuncha siz yo'q buzoq oltin qoziqqa qurasiz. Avval kesin, ko'ringlar uni. Keyinchi sizdek qaynana bilan yashagan soqqo kelinam tilga kirib gapirib yoradi agar bilsangiz. Voy surbetay. Bu nima degani bu? Jamilxon, uzr. Ha, bitta gapdan qolsangiz bo'lardi. Ha, to'g'risini aytayapman, oyi. Hey, kuningni ko'rsataman senga hali. Nima uyimga kirib olib menga gap qaytaryapti? Meni haqorat qilyapti keliningiz. Uzr, xafa bo'lmang. Xafa bo'lmang. O'zi nimaga kelgandingiz? Telefoningiz qolib ketgan ekan, rosa jiringladi. Shunga olib chiquvdim. Ha, shuni o'chak ishmasdan shunda tashab ketsangiz bo'lardi-ku. Ha, o'zlari-yu? Uzr, oyijon. O'rgildim. Uyatsiz. Voy. Voy, yuragim. Gapini eshitdingizmi? Voy. Qilin qilayotganingizda ko'zingiz ko'r, quloqingiz karmidi, qo'shni? Voy, uyat-ku bu, uyat. Ja, unchalik emas, Jamilxon. Voy. Siz kimga do'stsiz o'zi? Ayiqqami? Ettirik guvoh bo'la turib, keliningizni yonini olyapsizmi? U sizni bir yillik keliningiz. Men esa 20 yildan beri qo'shningizman. Xafa bo'lmang, yoshlik qildi-da. Jamilxon, o'zim gaplashib qo'yaman. Mayli. Men bora qolay bo'lmasa. Boring, keliningiz ovuting. Ko'ngilchasi orib qolgandir. Uzr, xafa bo'lmang. Qayerda edi-ya? Voy. A, sirguruchchi kosasini chiqarib olasiz. Sirguruch yemayam, o'ylayna. Uzr, Jamilxon. Shulardan boshqa qo'shni yo'qmidi menga? Shuncha sinadinga, xudoyim. Hali kelinim kesin. Hammani ichinga o't yoqaman. Ha. Mana ko'rasanlar. Voy, to'ygacha suv ko'lolmasam bo'lmaydiganga o'xshayapti. Voy, kelin ko'rmay yuragim yorilaydi deya. Voy, uyatsiz. Voy, uyatsiz, meni haqorat qilib chiqib ketdi ya. Bilasanmi? Onamlar juda tetik. Oxirgi marotaba men tug'ilganimda og'ir qoldiruvchi ukol olgan ekanlar. Shu bilan qil tetmadilar. Yuraklari baquvvat xullas. Havas qilsa arziydi. Aslida o'ziga ishongan, baxtli insonlar umuman kasal bo'lishmaydi. Shunaqa qaynanam bo'lar ekan-da-ya? Ha, rosa ham baxtli kelin bo'lding. Ulardan hali ko'p narsani o'rganaman. Albatta. Qaracha, yaxshi chiqdimi? Voy, chiroyli chiqibdi. Menimcha bunisi yaxshi. Mana bunisi. Mayli, oyijon, yaxshi o'tiringlar. Voy, Jamilaxon, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Xudoga shukr. Mana ko'sangizni olib chiqdim. Qarang. Mana bu mashinada o'tirib ketgan keliningizmi? Voy, zo'rg'a tanidim-a, qo'shni. Ha, ana eski ishxonasidan chaqirib qolgan ekan. Borib ko'rsin-chi, mabodo kelishib qolsa, o'sha joyda ishlayveradi. Voy, bo'lmasam, keliningizni hali ishlatmoqchimisiz? Voy, nima bo'pti? Tojixon, esingiz joyidami? Ha, keyin qariganda uy xizmatkoriga aylanib qolasiz-ku. Kelinjon, bugun nima ovqat qilib qo'yay? Kelinjon, yuviladigan kirlaringiz bormi? Kelinjon, choyshablaringizni almashtirib beraymi deb xizmatkorga aylanib o'tirmang tag'in.
Vay, ja unchalikka bormasa kerak. Bir narsani bilmasam gapirmayman. Ha, mayli endi. Ko'sani ovora bo'lib chiqibsiz-da. Qarang, kiygan kiyimini qarang. Qaysi zamonda kelinlar shunaqa shim kiygan? Menga qarang, gapingiz o'tmadimi? Yo, aqlingiz yetmadimi, Tojixon? Yoshlarda endi. Masa qilib aylandiga? Bilasizmi, hammadan ham o'tgan ketganni g'ibat qiladigan ayollar umuman yoqmaydi. Hech qaysi yoqmaydi. Unday xotinlar kimga yoqardi? Hey, ana Zaynabni ko'ryapsizmi? Munkillab qolganini qarang. Kelin olgandan keyin 3 yilga qarib ketdi sho'rlik. Uni ham kelini kalta kulta kiyimlar kiyib kuydirib o'ldirgan. Yo'g'i? Zaynabni ming martalab sharmanda qilgan. Lekin men sal boshqacharoq eshitgandim. Meniki eng haqiqiysi 17 yoshda erga tekkan. A siz qayerdan ham bilardingiz o'zi? Mana, meni kelinim kelganda ko'rasiz kiyinish qanaqaligini. Ana sizga mo'g'dayu, ana sizga dit. Ana sizga chiroyu, mana sizga iffat. Mayli Jamilaxon, men uyga kira qolay. Xolasangiz yuring, choy ichamiz. Yo'q, qo'ying. O'sha to'zg'igan uyingizga kirgim yo'q. Ana keliningiz, bilaman, bir haftada bir marta ham tozalamaydi. Voy, tovba, ko'rmasdan turib unaqa gaplarni gapirmang. Ko'rmasam ham bilaman men. Xudo xolasa, kelin tushirsam, kelinim kesin. Yoq tushsa yalagiday qilib qo'yadi. Uyim jannatga aylanadi. Ha, ilohim. O'shanda og'zingiz lang ochilib qolganini tomosha qilaman-da, qo'shni. Mayli. O'zingiz ham chiqing-a? Xo'p, mayli. Yaxshi qoling. Tovba. Ilohim yaxshi kelin uchrasin-da. Alisher aka, oyimga men nima deb maqtadingiz, eta qoling. Maqtadim-da. Ha deb so'rayapsanmi? Bu yerda o'tirolmaylu. Zerikib ketdim. Hali vaqtli-ku, kinoga boraylu. Soat necha bo'pti? Ha, mayli. Menga qarang, ish qilib borini aytdingizmi? Nimcha ko'p uxlaysiz? Men kirib uxlasam bo'lmaydimi? Yo'q, Alisher aka, qo'rqaman. Seni kimdir 20-da tovba qildim. Begona joy bo'lsa, odamlar o'tib ketyapti. Hech kim yo'q-ku. Men ham uyqum kelyapti, chidayapman-ku. Yana qancha qoldi? Mana shu yerlarni supursam, mana bu chiqindilarni olsam bo'ldi. Yure, uxlaymiz. Keyinroq olamiz. Oy, murish bersalar nima deyman? Men aytasan. Yur, iltimos. Hali to'y charchoqlari ham chiqmagan. Odamga o'xshab domonlaylik, yur. Yur. Qani kir. Xayriyat. Kelinim hamma joylarni supurib, tozalab qo'yishga ulguribdi. Endi bir ko'chaga maqtanishga chiqaychi. Qo'shnilar kelinimni bir ko'rib qo'ysinchi. Voy. Voy, o'lay. Bu nimasi? Voy,
وی اولی شرمنده بوله من کو وی اولی زهرا وی وی اولی اشقل برو اشتمسن وی برو کورمسن وی اولی وی شرم وی اولی Jamila xon. Voy, salomat bo'ling. Voy, ko'chani o'zingiz supuryapsizmi? Keliningiz qani? Kelinim soat 4da turib supurgan edi. Qaysidir kaltafahim noyin soplar. Ko'chaga chiqindi tashab ketibdi-ya, qarang. Kelinimga nonushta tayyorlashni aytgan edim. Shunga chiqindilarni o'zim yig'ishtirib ola qolay degan edim. Ha. Ha, nima? Kelinimni 10 ta qo'li bormidi? Voy. Jamila opa, sizdan bunaqa mehribon qaynona chiqadi deb hech ham o'ylamagandim. Maryamxon, siz indamay qo'ya qoling. Xo'p bo'ladi oyijon, unda ko'chalarni supurib ola qoling. Charchamay? Bora qoling. Xo'p, bora qoling, bora qoling. Voy. Bay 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 bay. Hidini qarang. Sirguruchmi? Ha. Kelinimni sirguruchini yeganlar onadan qayta tug'ilgandek bo'ladi. Voy, biram odamni havasini keltirdingiz-a. O'zi bugun keliningizdan salom olganda kelinim bilan chiqmoqchi edik. Ha. Bahonada qaytadan tug'ilib olar ekanmiz-da, a? Ha. Ha. Bemalol chiqoringlar. Chiqoringlar. Ha, mayli, mayli qo'shni. Mayli, bo'pti. Mayli qo'shni. Chiqinglar. Xo'p, xo'p, chiqamiz, xo'p. Zahra, hay Alisher. Kelin dedim. Bu yerga qarang. Hozir. Bo'ling tez-tez. Labi ojon. Tez nonushtaga sirguruch tayyorlang. Qo'shnilar chiqishmoqchi. Sirguruch? Sirguruch pishirishni bilmayman ojon. Ye, voy shurim. Ha, unda dasturxonga nima qo'yamiz? A, oyijon, kechigi mastava bor. O'shani isitib qo'yib qo'yaymi? Rosa shirin chiqqan-u? E, siz meni ustimdan kulyapsizmi? Oyijon, nimaga kulaman? A, o'zingiz kecha maqtab-maqtab ichdingiz-ku? U kechagi edi. Yuring bu yoqqa. Odamni sharmanda qildingiz-u, Keling, tezroq bo'ling, chiqib qolishmasin. Voy. Voy, iyi. Bu yerda kam ekan sut. Voy, yetmaydi kusirguruchga. Uf. Voy, siz nimaga qarab turibsiz? Boring, dasturxonni tuzashni boshlang. Tayyorlang tezroq dasturxonni, bo'ling. Voy. Uf. Voy, haligi. Ha, tuxum ham bitta qopdi-ya. Uf. Voy, bo'la qoling. Bo'ling tezroq. Voy. Voy, shurim. Ha, menga qarang. Bunda qilamiz. Qozonni sutyoq qilamiz. Sizlar ichib qo'ygan bo'lasizlar. Alisher, tez uyg'ating. Boring, eringizni tezroq uyg'ating. A, oyijon, nimaga aynan sirguruch? Savolli kiyim berasiz, Sharmanda qilasizlar, tezlashing. Tavba qildim. Uf. Voy, xudoyim, Tinchlikmi, oyi? Nima bo'ldi? Sharmanda qilasizlar meni. Anu Tojixon hozir pismiq kelini bilan sirguruch yegani chiqadi. Menga qara, o'g'lim. Sizlar yeb qo'ygan bo'lasizlar. Menga sirguruch yoqmaydi-yu, oyi. Ovozingni o'chir. Menga qara, kelin. Labi. Siz chiroyli qilib salom qilasiz. Xo'p. Xo'pmi? Alisher, shoshmay tur. Mana Sen mana bu qoshiqni yalab o'tirasan. Qoshiq? Tugatib yeb qo'ygandek bo'lib yalab o'tirasan. Nimaga? Jamila xon. Yenda muncha ko'p gapirasan. Xo'p, xo'p. Qayerga ketyapsan? Oy. Oy. Ishlamayman buni. Oy,
Jamilaxon. Hozir kelaveringlar, kelaveringlar. Tovba qildim. Jamilaxon. O'lib ketib qolishdi. Sharmanta qilma xudoyim. Voy, endi nima qilib o'tiribsan? Yalab o'tir qoshig'ini. Xo'p, xo'p. Sharmanta qilasan. Voy, kelinglar. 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 Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, rahmat. Sizmisiz? Voy, ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Yaş farzandlar bersin. Rahmat. Qani, yuringlar. Assalomu alaykum. Kelinglar. Va alaykum assalom. Kela qolinglar. Kelinglar. Kelavering bolam. Xush kelibsizlar. Namuncha kech qoldinglar? Ha. Kiramiz deb aytishga aytib qo'ydinglar. Men ham sal chalg'ib qopman. Voy. Qarang, sirguri chirin chiqqanidan Alisher o'g'lim boqqa tushirib qo'yibdi hammasini. Assalomu alaykum xolajon. Yaxshimisizlar? Rahmat oyijon. Juda ham zo'r chiqibdi. Mayli, mayli. Boshqa safar yermiz. Voy, oyijon, armon bo'lib qoldi-ya. Guruch tirik bo'lsa ham, shakari ko'p bo'lsa ham, endi sizikini yeb turaman. O'zim qilaman oyijon. Tushmadim. Namuncha kesatib gapirasizlar? Uzr kiya, sir guruch ish niyatingiz bor ekan. A bir kon etib qo'ysangiz bo'lmasmidi? To'g'rimi oyijon? Shunga qarab tayyorgarlik ko'rardik, ha? Zahra, bo'ldi kelin, siz indamay turing, ha? Voy, oyijon, nimaga indamas ekanman? A bular qo'shnimi yo komissiyami? Sofazdan chaqirmasdan chiqib olib, sir guruch yeyman deyshadi? G'alati emasmi? Zahra, yana kesatchilarga o'laymi? Zahraxon, Alisher, xotiningga bir narsa demaysanmi? Jamila opa, mana men nima degandim sizga? 3 kunga bormasdan muomilali, qo'yozdan chopamagan keliningiz. Binoyidek kishnab qoptilar-ku, a? Voy, unaqa dema qizim. Buni sen doshib tushdi. Shaxsan men bunaqa gaplarga chidab tura olmayman. Sizlarga sir guruchim salomam yo'q. Qani, darvoza tomonga qarab kishtingchi? Chiqing, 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 chiqinglar bo'linglar. Sizlar chiqing bo'linglar. Ana yerda darvoza. Chiqinglar. Voy, deyaptim oyijon. Qo'shni xola, uyalsangiz bo'lardi. Onam tengi ayol ekansiz. Uyat degan narsa bormi o'zi? Astagfirullah. Xo'p, kelin, dilimizni tiydik. Hay, yuring Maryamxon. Jamila opa, bu o'zingizga mos kelin bilan tabriklayman. Sizga sabr. Yaxshi o'tiringlar. Ketdik. Chiqindim. Chiqinglar. Bopladim oyijon? Ha? Oy. Juda bopladingiz. Bir deganda tizzamgacha yerga tiqib yordingiz. Tushmadim. Bu nima degani oyijon? Dard degan. Balo degani. Sharmanda qildingiz qo'shnilarim oldida. Voy. Yaxshimisiz oyijon? Voy boshim. Qon bosimim yana ko'tarilib ketishgili. To'yini bahona qilib ukolimni to'xtatib qo'ygandim-da. Ukol? Voy oyijon, to'y sizni kasal qildi-da. Ha. Kamiga sizlar go'rga tiqmasanglar bo'lgani. Xavotir olmang oyijon, yaqinda dorixonada ish boshlayman-u. O'shanda hamma dorilaringizni o'zim olib kelib beraman. Nima? Qanaqa ish? Etmaganmidingiz? Hal ulgurmagandim-da. A nima? Oyim bilaman-ku. Qarshilik qilmaydilar. To'g'rimi oyijon? Qani? Mayli. Ishlayvering kelin. Yosh narsa uyda o'tirgandan nima foyda? Yaxshi boshqa uy topinglar. Bu yerdan ko'chib ketmasak bo'lmaydi. Nima dediz oyi? Hech narsa demadim. Meni yolg'iz qoldiringlar, iltimos. Bo'l, bo'l, bo'la qol. Hamma narsa oldiga. Ha, oldim. Yo'ldan kerakli narsalarni olsak bo'ldi. Oyijon. Oyijon. Hozir. Hozir. Voy. Ye? Voy bo'lmasam.
Bu qanaqa kiyim bo'ldi bu? Ah. Eting. Axir, to'qqa ketyapmiz-ku, oyi. Iye. Atlas ko'ylak kiyib olmaydi-ku. Ha. Qo'shnilar nima deydi? Qo'shnilar bilan nima ishingiz bor, oyijon? Birortasi bilan siz ishingiz bo'lmagan. Endi biz ham tinch qo'ysin-da. To'g'ri. Biz zamonaviy yoshlarmiz. Siz zamonaviy qaynonasiz, oyijon. Siz sog'inib qolamiz. Zerikmay o'tiring. Bo'pti. Biz tezda qaytamiz, oyijon. Yaxshi o'tiring, xo'pmi? Kechgacha qaytamiz. Xavotir olmang. Hey! Ha, uylarni, uyoq-buyoqlarni yig'ishtirib ketsanglar bo'larmidi? Oyijon, ko'rdingiz, hafta bo'yi uyda bo'lmadik. Endi kelib qilamiz. Oyijon, baribir bu uyga hech kim kelmaydi. Har kuni bitta uyda o'tirasiz. Mayli, yaxshi o'tiring. To'g'ri. Xayr. Zerikmang. Ha, peshanadan ko'raman. Nima qilaman endi? Uf. Yana hamma ish o'zimga qoldi. Qani, marhamat xonim. Rahmat jonim. Qani, ushla. Jamilaxon? Voy. Keliningiz. Kelinimga til tekkizmang. Xo'pmi? Kelinim tillat, tushundingizmi? Voy, men nimadir dedimmi? Bilaman. Ishlayotganini, shim kiyganini, toqqa ketganini gapirmoqchisiz-da? Voy, yanglishyapsiz, o'lay agar. Uf. Hey, sizdan hech qutulmadim, qutulmadim-da. Boring keting. Jamilaxon? Jamilaxon. Jamilaxon to'xtay. Uyda hech kim yo'q. Xo'p, opa, jahlingiz chiqmasin. Keliningiz haqida gapirsam tilim kesilsin. Men aytmoqchi edim, o'g'lim kechki payt safardan kelmoqchi edi. Bugun yo'qlab chiqay degandi. To'yga ham kelmagandi-da. Jamilaxon, eshityapsizmi? Jamilaxon. Men aytdim, aytdim bularga. Tozalab yig'ishtirib ketinglar uylarni dedim. Ha, aqllilik qilishdi. Ana endi ana tekin tomoqlar galalashib kechqurun kirib kelishadi. Keyin ustimizdan yotib olib kulishadi. Ey xudoyim, qayerdan ham karillab qo'ygan ekan mana. Thank you.
Jamila xon. Kim? Men Tojixonman. Hozir. Jamila xon? Hozir. Jonimga tegdingiz. Uzr Jamila xon. Ye, uzringizni pishirmang. Nimani ko'rmoqchisiz, a? Hovlimni to'zg'iganini ko'rmoqchimisiz? Namuncha ishqivorga o'xshab, uyim atrofida aylanaverasiz. Ha nima? Har bir maqtaganimni burnimdan chiqarmoqchimisiz? E, kimga nimani isbotlamoqchisiz? Voy. E, odamni xit qilvordingiz-ku? Ha? Kelinimni o'rdiga uy ishlarini qilyapman. A? Nima edi? A? Maza qildingizmi? Voy. Ortiq kelinim haqida gapirishga yo'l qo'ymayman. Tushundingizmi endi? Til tekkiza ko'rmang. Nima? Kelin sizga Robertmidi? Ha, xato qiladi, adashadi. Ko'ngildagidek ish qilmasligi mumkin. Kim ideal hozir? A? Kim ideal hozir? Jamila xon, mana shu gaplarni sizga aytolmasdan yurgandim. Hech tilim kalimaga kelmasdan yurgandim. Tishimni tishimga qo'yib, mana boshingizga tushib, o'zingiz ham tushunibsiz. Sizga hech ham xayrligim yo'q. Qaytaga sizni o'zimga yaqin olganim uchun, sizni yaxshi ko'rganim uchun. Men kamsitib dilimni og'ritsangiz ham, o'zim sizdan itarmaganman. Hozir o'g'limi safari ozgina cho'zilib qopti. Shunga sizlar ovora bo'lmanglar deb aytgani chiqqandim, kechiring. Uzr. Haligi pishdimi? Birinchisiga zo'r chiqdi. Bunaqa sir guruchni yesiz, onadan qaytadan tug'ilgan deb bo'lasiz. Yo'q, suzib berib qo'ymasam. Voy, hey, hey, shoshmanglar. Tinchlik, oyijon. Sabr qil, o'g'lim. Men Tojixon bilan kelinni chaqirganman. Hammamiz birgalikda nonushta qilamiz. Nihoyat. Yarasha nonushtasi bo'lar ekan. Voy, nega unaqa deysan? Men qo'shni bilan urushmaganman. Qani, bo'la qolinglar. Jamila xonim. Kelishdi, oyijon. Kelishdi. Bo'la qolinglar. Sir guruchsiz amin. Bo'linglar.